Barcha barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Usmon Ali. Siz tomosha TV kanalini tomosha qilmoqdasiz do'stlar. Bugungi video roligimiz do'stlar Farg'ona viloyati O'zbekiston tumani mol bozor narxlari bilan sizlarni imkon qadar tanishtirib o'tamiz. Do'stlar, Yaypon mol bozoriga kelib syomka qildim. Qo'ldan kelgancha xudo xolasi sizlarga yoqadi degan umiddaman. Do'stlar, bu yerga ham kam kiradi ekan mol bozorda. Mol bozor kichkinali bo'lganligi sababli boricha harakat qilib ko'rsatib o'tishga harakat qildim do'stlar. Agar video roliklarimiz sizlarga yoqayotgan bo'lsa, albatta o'z fikringizni kommentariyaga yozib, like bosib, kanalga obuna bo'lmagan do'stlarimiz bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishlaringizni iltimos qilardim. Do'stlar, kommentariyalarni hammasini o'qishga harakat qilyapman. Uch ko'pri, Gan qo'rg'on deb yozgan obunachilarimiz ham bor edi. Do'stlar, haftani qaysi kunlari bo'lishini aniqroq qilib yozib yuborsang, o'shanga qarab harakat qilib borib syomka qilishga harakat qilaman do'stlar. Qani unda video roligimizni boshladik. Kamchiliklar bo'lsa, qapovimizlar to'g'ri tushunasizlar degan umiddaman. Yaypon mol bozoridan birinchi tanishtirib o'tadigan mana sigirlardan sog'di. Bolasi novvos deyapti mana. E'tiboshlari yaxshi. Necha litr suti bor endi aka buni? 8 tagacha beraveradi, yaxshi qaralsa. O'zingizniki, sog'lom. Yebishlariga javob. Necha pul endi savdo bo'ldi o'sha bermaganingizda? 81 qildi, berganingiz yo'q. Xudo xolasi ozmoz qo'shilsa beriladi. Keyingi tanishtirib o'tadigan yosh xunajillarimizdan bog'oz mana 3 oy bo'ldi qo'yganimizga deyapti. Egalaridan mana ko'rsatib o'tamiz. Yebishlari sog'lom deyapti. Arqa ko'rinishlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Aka endi necha pul savdo bo'ldi o'sha bermaganingizni aytib o'tasiz-a? Necha pulga berilmadi? 2 million qildi bozor, bozor yo'q pulda qildi 2 million. Yerga yo'q, a? Ha, 2.5 million 26 larga bo'lsa bo'laveradi, foydalanadi. Keyingi tanishtirib o'tadigan xunajini yosh xunajillardan ko'rsatamiz. Bu qo'yilganmi, hali yo'q qo'yilmagan. Hali aniq masom, a? Necha pul endi savdo bo'ldi o'sha bermaganingizni oxirisini aytasiz-da? 28 ga berganingiz yo'q-a? Mana Yaypon mol bozorida yana tanishtirib o'tamiz yosh ko'chatlardan. Mana yebichlari yaxshi sog'lom deyapti egalaridan. Mana orqa ko'rinishlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Endi bulardagi savdo bo'lgan bo'lsa o'sha oxiri berilmaganini aytib o'tasiz. 2 million 300 mingdan ikkovi kichkina. Qaysi bu ikkovimi? Narigisi 2.5 million. Berganingiz yo'q-a? Qilyapti hamma. Yebishlari qanday? Yebishlari zo'r. Sog'lom, a? Mana yana yosh ko'chatlardan tanishtiramiz. Sog'lom yebishlariga javob deyishyapti egalaridan. Hali yoshiga yetmagan. Orqa ko'rinishlarini ham ko'rsatamiz. Endi buni qancha qilishgan bo'lsa o'sha berilmagan narxini aytib o'tasiz-da? 28 ga berganingiz yo'q-a? Mana yana Yaypon mol bozoridan ko'chatlardan tanishtirib o'tamiz. Mana e'tiboshlari yaxshi, sog'lom. Narxi ko'rinishlari bilan ko'rsatib o'tamiz. Amaki endi bunday qochib turasiz-da? Molni o'zini o'raydi. Yebichlari qanday aka buni? Yaxshimi? Zo'rmi? Necha pul endi qilishdi o'sha berilmaganini aytib o'tasiz-da narxini oxirisi. 3 millionga berganingiz yo'q-a? Ozmoz qo'shilsa ketadi xudo xolasa. Yemga tayyor navoslardan ham tanishtirib o'tamiz. Hozir egalaridan o'zlaridan bilamiz mana navolarni. Hozircha do'stlar sizlarga buni orqa ko'rinishlari bilan ko'rsatib o'tamiz. Aka bunday o'tib turasiz, nima oldi bir bo'yvasilarni ko'rib o'taylik. Bu endi yoshi qanaqa deyiladi aka? 2 yoshda atvordi. Kurashchi chiqqanmi? Kurashchi bor. Necha pul endi savdo bo'ldi o'sha berilmaganini aytib o'tasiz-da? Bozor 8.5 million baho aytyapti. 8.5 baho aytyapti berganingiz yo'q-a? Kami bor. Yo'q, siz qancha qildi berilmadi o'sha? Hali aniq bir savdo bo'lgan yo'q-a? Mana Yaypon mol bozorida keyingi tanishtirib o'tadigan mana yemga tayyor novvoslardan. 2 yoshdan
o'tib qoldi deyshapti. E'tiborlari yaxshi. Sog'lom. Mana egalaridan ahvolini so'rab bilamiz. Nech pul savdo bo'ldi o'sha oxiri berilmaganini aytib o'tasiz. 57 ga berilmadi-a? Qo'shilsa ketadi o'g'ilar. Yevishlari qanday? Zo'rmi? Ha, bo'ldi. Ekon mol bozorida yana tanishtirib o'tamiz buni. Bir yoshdan o'tib qoldi deyapti egalari. Yemyalagan, yana yalasa qolaveradi ekan. O'g'ilar, san narxlarni osiqroq bilamiz. Egalaridan so'rab bildik, 7,5 millionga berishmayapti ekan. Yevishlarga sog'lom deyapti. Ekon mol bozorida xunojillardan ham tanishtirib o'tamiz. Endi mana egalaridan hozir narxlarni bilamiz. Mana hozir mana 3 ta turibdi. Hali yoshi ketmagan xunojillardan. Endi o'sha aka narxlarni aytib o'tasiz, o'sha berilmaganlarni. Buni qancha deysiz? 10 000 olamiz. Aha. Bunisi nechi? Bunisini 22 dan qildirib. 22. Juqiga. Bunisi nechi? Buni ham shunaqa. 22 dan. Aha. Bu shart berilgan yo'q, ha? Hujjatlardan tanishtirib o'tamiz. Mana navbaslardan, yosh hujjat navbaslardan. 22, 23 qilyapti ekan mana uchovi ham. O'ylari bir xil, faqat narxlari 22, 23 qilishadigan berishga yo'qgan. Uchta. Navbaslardan. Yebishlari yaxshi, sog'lom. Sotilganlardan ham ko'rsatib o'tamiz. Ekoyam novoscha mana ko'chatlardan. Bunisini 1 million 700 gami? 1 million 700 ga olindi. Ha, 750 ming. Bunisinichi? Ha, 22,5 ga olindi mana. Orqanga baylab qo'yishdi, hozir sotilibdi. Mana Yaypan mol bozorida bug'oz qo'ylardan tanishtirib o'tamiz. Bir oyda tug'ib qoladi, xudo xolasa. 4 ish qo'y. 4 ish, ha? Yegizcha, ikkita tug'adi. Yegizchi hammi? Mana qo'ydi egalaridan, o'zlaridan. Nech pul narxi? Qanchaga bermadingiz? Ochiq qo'ydin, o'sha 1 million. 1 million qildi bermadingiz, ha? Ana Yaypon mol bozorida qo'shqonlardan ham tanishtirib o'tamiz. Mana mana dumbalari bor, haqillari bor. Bo'ldi, olamiz. Endi bular narxlar. Aka, yo'q. Sababchi, aka. Narxlarni aytib o'tasizlar endi, aka. 800 mingdan. 800 mingdan 800 ni 600 mingga. Tanlab olinaveradi, kelishiladi yana. Olagan tanlab olaveradi. Bular hali yoshiga yetganmi endi? 600, 700, 800 har xil tanlab olinaveradi. Ayqon mol bozorida qo'chqorlardan tanishtirib o'tamiz mana. Hozir narx-navolarni ham bilamiz, xudo xolasa. Aka, bularni endi narxlari qanchayu o'sha oxiri 2,5 dan kami bor. 2,5 million kami bor, ha? Bu endi yoshlari qana deyiladi bularni. Yoshi 2 kishi ham bor, qo'lsi ham bor. Ha, ko'rib nima qilsa tanlab yana kelishilaveradi, xudo xolasa. Yaypon mol bozorida yana qo'chqorlardan ham tanishtirib o'tamiz. Juda ko'proq chiqdi. Dumbalari ham katta osilgan. Hozir narx-navolarni egalaridan o'zlaridan bilib tanishtirib o'tamiz. Aka, nech puldan endi bo'ldi bular? O'sha berilmaganini oxirisini ro'y-rost aytib o'tasizda. Qaysini? Buni? Ha, bunisini chaqini. Savdo qilgan. Ha, savdo qilgan. Sizikini qanchadan savdo qildi? O'sha berilmaganini aytib o'tasizda. 2 milliondan qildi. 2 milliondan qilishyapti, berganingiz yo'q. Mo'ljalga ozmoz baland qo'shilsa, keyin sotiladi, xudo xolasa. Yoshiga yetmagan qo'zi qo'chqorlardan. Ko'rsatamiz. Ekoyam qo'chqara?
Qanchaga berilmadi aka? 14.5. 14.5 ga berilmadi. Yebishlari sog'lom. Orqa ko'rinishlarini ko'rsatib o'tamiz. 14.5 ga berilmadi. Ayvon mol bozorida qo'zichoqlar hali yoshiga yetmagan, ha? Ko'rsatib o'tamiz. Hozir egalaridan narx-navolarni bilib aytib o'tamiz, xudo xolasa. Jiyan nech pulga bermadingiz endi? 1 million 400 ga berganingiz yo'q-a? Yebishlariga javob, sog'lom. Ha? Bo'ljali kelsa beriladi. Sog'lasin. Lekin u ham sog'lom ekanman. Yaypan mol bozoridan tanishtirib o'tamiz, bo'g'oz qo'ylarida mana xudo xolasa. Endi qanchalarda tug'ib qoladi, xudo xolasa aka? 2-3 oyda tug'ib qoladi, ha? Jonivorlar. Mana ich. Nech puldan endi aka narxlari? 1.600.000 kami bor deya. 1.600.000 kami bor, ha? Yana kelishilaveradi, xudo xolasa, bu har xil ekanda endi. Yebishlari sog'lom. Yoshlarichi, yoshlari qanaqa? Ekkitadan to'rttadan. O'sha nimalariga qarab narxlari o'zgarib turadi, xudo xolasa. Aha.